Cinayet işler ben nime cinayet koyup ben? Nime cinayet kıldım ben? Nime cinayet koydum ben? Cinayet işler bu içe. Yengül tuman sudiga fuqarolik pasportingiz bilan birga kelishingizni so'raydi deb yozib qo'yibdi. Nimasi bu? A, zoba hokimlariki bo'ldimi? Janob Yalgashev, qatti yer sotganingizni, qatti nima qilganingizni, qatti prokuror kelayli qilgan ishlar hammasini bilaman. Loq bo'lib, mannaqasiga quloqingizga tepishadi bular. Men ochiqchasiga loq qilishadi. DXQ'ni vakolatini vashiy olib tashladi Shavkat Miromonovich. Hokimlar DXQ bo'lib qoldi, general bo'lib qoldi hokimlar. Shunaqa qilib qo'ydingiz hokimlarni. Kimga davlat to'layapti bu hokimlar? Kim advokatlik qilyapti? Mana bitta men ayol kishiga qilib kelayotgan ishi bu. Kelishingizni so'raydi. Men jinoyatchimanmi? Shavkat Miromonovich, hozir chiqib ketaman O'zbekistoningizdan. Pasportni otib chiqib ketaman, bo'ldi. Xalq uchun, bola puli uchun talashib, mana shunaqa tazyiqlarga bitta chol boboy, u qano qilib ovoz olganini ham hammasini topdim. O't ido o'sha yerda tumanni xalqi hammasini aytib berdi. Mana bitta ayol o'zimni yoqaman deb borsa, uni videolarini ham qo'yaman hozir. Nimasi bu? Qachon tinch qo'yasizlar meni? Yangiyo'l tuman, janob Yalgashev, KRU bo'lgansiz-da, a? Zomon sizani o'zingiz etardingiz-ku? Yaqinda orada ham, men KRU bo'lganman. Siz KRU, siz kirib ketadigan KRUshnik bo'lishingiz kerak. Qabristonni Shavkat Miromonovich 50 yil bo'lmagan qabriston kartada turibdi. O'sha yerga qurilish berardi Yangiyo'l tuman hokimi. O'sha yerda qurilish qilyapti. Hech narsadan qo'rqayotgani yo'q. Kim advokati? Yo'rgildim mana shunaqa korrupsiyani botqog'ida botib ketgan rahbarlardan. Mana Yangiyo'l tuman hokimi bitta milliy tiklanish partiyasini bitta 75 yoshdagi choli qilayotgan narsasi. Mana qilishayotgan narsasi. Mana menga navbat Sattoriydan keyin. Hozir Sattoriyni gapirib o'tdim. Mana menga navbat. Mana. Yana bir bor assalomu alaykum. Hozir prime efirga chiqdim. Uzr. Hozir prime efirdan chiqib ketdim. Ming bor uzr. Ro'molim yo'qligiga uzr. Asabda yana chiqdim. Mana hozir aytdim. Sattoriyni hozir gapirdim. Mana. Toshkent viloyat Yangiyo'l tuman berayotgan narsasi mana. Hozirgi narsa. Demak, hurmatli Polat Bobojonov, men kimga o'xshayapman? A? Yangiyo'l tumanida 10 tasi bittasini o'ldirib ketdi, qotillik qilib, bo'g'ib. Qotillik qidirishyapti 20 kundan beri. Qotillikka to'lib ketgan Yangiyo'l tuman. Ishlari yo'q, menga mamnaqa telegramma jo'natishadi. Uzi charchadim uzi. Chiqib ketdim O'zbekistondan, nima qiling? Yo'rgildim mana shunaqa korrupsiyani botqog'ida botib ketgan rahbarlardan. Mana Yangiyo'l tuman hokimi bitta milliy tiklanish partiyasini bitta 75 yoshdagi choli qilayotgan narsasi. Mana qilishayotgan narsasi. Yana partiya ocharmiz deb aytib 5 tasi xotinlarni ketidan yuribdi. Mana Yangiyo'l tuman IIB HPB sizni 2021 yil 14 iyun kuni soat 10:00 ga jinoyat ishlar bo'yicha jinoyat ishlar, men nima jinoyat qilib qo'yibman? Nima jinoyat qildim men, Shavkat Miromonovich? Nima jinoyat qilib qo'ydim men? Jinoyat ishlar bo'yicha Yangiyo'l tuman sudiga fuqarolik pasportingiz bilan birga kelishingizni so'raydi deb yozib qo'yibdi. Nimasi bu? A, zoba hokimlariki bo'ldimi? Janob Yalgashev, qatti yer sotganingizni, qatti nima qilganingizni, qatti prokuror kelayli qilgan ishlar hammasini bilaman. Bo'ldi endi indamay turganimmi? 50 yil bo'lmagan qabristonlar ustiga qurilish qilib tashlayapsizlar. Yangiyo'l tuman. Hech kim ko'rayotgani yo'q. Mana bitta qog'ozi. Kim qaraydi shunga? Kim? Qaysi biringlar? Qaysi prokuror janoblari? Qaysi biringlar qaraysizlar? Toshkent viloyat botib ketdi botqoqda. Mana menga navbat Sattoriydan keyin. Hozir Sattoriyni gapirib o'tdim. Mana menga navbat. Mana. Menga navbat pochtadan kelibdi. Yangiyo'l tuman IIB HPB sizni 2021 yil 14 iyun kuni soat 10:00 ga jinoyat ishlar bo'yicha Yangiyo'l tuman sudiga fuqarolik pasportingiz bilan kelishingizni so'raydi. Men jinoyatchimanmi? Shavkat Miromonovich, hozir chiqib ketaman O'zbekistoningizdan. Pasportni otib chiqib ketaman, bo'ldi. Xalq
uchun bola pul uchun talashib mana shunaqa tazyiqlarga bizni chol boboy u qano qilib ovoz olganini ham hammasini topdim. O't ido o'shitdi tumanni xalqi hammasini yetib berdi. Mana bitta ayol o'zimni yoqaman deb borsa, uni videolarini ham qo'yaman hozir. Nimasi bu? Qachon tinch qo'yasizlar mani? Yangiyo'l tuman. Janob Yalgashov kirovi bo'lgansiz-da, a? Zomon sizani o'zingiz yetardingiz-ku. Yaqin orada ham amma kiruv bo'lganman. Siz kiruv, siz kirkish, kirib ketadigan kiruvchilik bo'lishingiz kerak. Qabristonni Shavkat Miromonovich 50 yil bo'lmagan qabriston kartada turibdi. O'sha yerga qurilish berardi Yangiyo'l tuman hokimi. O'sha yerda qurilish qilyapti. Hech narsadan qo'rqayotgani yo'q. Kim advokati? Mana ahvol, mana meniki. Hozir keldi. Hozir mana 20:03 da oldim shuni. Shuna prevoy efirni qilib uyimdagi ishimni qilaman dedim. Mana ahvol. Georg keldim bunaqani qaladan. Yangiyo'l tuman chirib bo'lgan. Davron Hidoyat hozir ko'ring Oqqiron bilan Yangiyo'l qancha bug'doy qo'shib yozishini. Siz ko'ring. Loq bo'lib mannaqasiga quloqingizga tepishadi bular. Men ochiqchasiga loq qilishadi. To'yib ketdim o'sha mamnaqa narsalardan to'ydim. Mana Xidir Nazarallakulov, men hech kimga ko'rsatmayman, bu birinchisi emas. Bayinna men ahlo qilamanda qisib o'zim palajeniyadan chiqaman. Ayollarni yo erkaklarni ketidan bekinmayman. Mana O'zbekistonning kelajagi. Ayol kishi gapirsa, bor partiyalar ustida yotadi. Boraman aman sizlarga. Shunday yugurib boraman. Hamma aybilarni bugun kechasi bilan o'tirib bo'lsa-ya pachkalab mana ochaman. Yangiyo'l tuman. Bitalab ochaman hammanglarni. Toshkent viloyat hammasini gapiraman endi. Bo'ldi. Pichoq anaqaga qadaldi, suyakka qadaldi uje. Ornomus qildim. Chala-chala gapirdim. Hech kim qaramadi. Akmal Burxonov chirigan tizim ekansiz siz ham. Antikorrupsion tizim emas. DXXni vakolatni vashi olib tashladi Shavkat Miromonovich. Hokimlar DXX bo'lib qoldi, general bo'lib qoldi hokimlar. Shunaqa qilib qo'ydingiz hokimlarni. Kimga davlat to'layapti bu hokimlar? Kim advokatlik qilyapti? Mana bitta men ayol kishiga qilib kelayotgan ishi bu. Boraman aman sallaga. Soat 10 ga meni jinoiy ishlar. Jinoyatchi bo'lib nimani qilib berdim men? Nima qilib qo'ydim men jinoyatchi bo'lib? Savol. Mamni qaranglar. Yangiyo'l tuman IIB KPB sizni 21 yil kuni soat 10 ga jinoyat ishlar bo'yicha Yangiyo'l tuman sudiga chaqirishdi-ya. Fuqarolik pasportingiz bilan ol fuqarolik pasportimni bugun kech boraman. Hozir kech borib boraman. Bo'ldi, yo'q ekan haqiqat O'zbekistonda deyman. Yo'q ekan, chirib ketgan ekan. Bor partiyalar xalq ustida yozib mamnaqa qilyapti. Yo'q, piar qilyapti. Mana ahvol. Chirib ketgan hamma joy.